Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval, Allah subhanahu ve ta'ala'ya sıfatlarını gəpirgende, şu sıfatlarda insan uzunin sıfatlarına işare kırıp çüntürüşlüğü hakkında yani saval verdiler. Bu gökşegen aldığım bir sorulara cevap vergenimizden şundan çünmoçilik kilip çıkıyordu. Yani aldan etkendik ki, insan Allah ta'ala'nın sıfatlarını gəpirse, mesela Allah'ını kul edilse, o'zini qo'lini ko'rsatib Allohni qo'li deb tushuntirmaydi degandik ya'ni. Shundan endi ba'zi tushunmovchilar chiqyaptiki, bir hadis kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni sahobalarga Alloh taoloning sifatlari haqida gapirganda bosh barmoqlarini quloqlariga qo'yib, ko'rsatkich barmoqlarini ko'zlariga qo'yib İşara kılıp, Abu Hurayra radıyallahu anh'a etkilerdik. Bana şu Allah'ın işitişi ve kuruşluğuna işara kılgeller. İnna Allah'a kâne semî'en basîrâ ayetini okuyalları da, Allah işitedi, kuredi ayetini okuyalları da, işitişliğini işara kılıp, kulağlarına baş parmağlarını ve kuruşluğuna işara kılıp, kuzlarına kursetkiç parmağlarını koyup, çünkü işara kılıp kursu bir geller. Endi shundan kelib chiqyaptiki, mana joiz ekan-ku go'yoki, ya'ni inson o'zini bir a'zosini ishora qilib ko'rsatishligi, Allohning bir a'zosini haqida gapirganda. Haqiqatan hadis sahih. Hadis sahih hadis va bundan boshqa hadislar ham kelgan bu masalaga o'xshagan. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qiyomatda Alloh subhanahu va taolo osmonlarni bir qo'li bilan, yerni bir boshqa qo'li bilan qabz qilib ularni o'zini qabzasiga olib siltab, men podshohman deydi. Men podshohman, qani dunyo podshohlari deydi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llar bilan ishora qilib ko'rsatganlar shunda ham. Qo'lni qisishlikda, ya'ni qo'llari bilan ishora qilib ko'rsatganlar. Haqiqatda o'rinli masala. Ko'p mana bunda ikki bir bidatchi toifa kelib chiqishi mumkin. Birlari mujassimalar va mushabbihalar, ya'ni Alloh taoloning a'zolar, na'uzubillah, Alloh taoloning sifatlarini nima basharda sifatlariga o'xshatadiganlar yoki a'zoga o'xshatadiganlar. Mana shunaqa mujassima va mushabbihalar deyiladi. Shular kelib chiqishi mumkin. Mana Rasululloh aytayapti, quloqni ko'rsatib, ha, demak, Allohning quloqi odamning quloqida qilishi mumkin. Na'uzubillah. Yoki ko'zni ko'rsatyapti Rasululloh, demak, Allohning ko'zi odamning ko'zida qil. Yoki qo'lini ishora qilyapti. Demek Allah'ın kulu adamın kulu deke deyişi mümkün. Ya ki bir taifa kelip indi bu narsalarda işti bir yolu bular da yok duvar adı. Bular hammasi yok, bular macazi narsalar. Bular tersi bu narsalarda ispat kılınmedi duvar adı. Mesela tavil kuvar adı. Bana şu hadisler aslında şularda iki lası gemi raddiye çünkü gen. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu işlerde kriyotken peyitte teşbih yok ki tajsim ma'nosini qasd qilish uchun emas, balki ta'vil ma'nosini rad qilish uchun shu ishlarni qilganlar. Toki eshitadi desa bittasi kelib, eshitishdan maqsad bilish demasin. Ko'radi desa biri kelib, ko'rmaydi, ko'rishdan maqsad bilish demasin. Ana, seni quloqing borligida eshitganingdek eshitadi. Seni ko'zing borligida ko'rganingdek ko'radi deb shu haqiqiy hissiy ma'noga yaqinlashtirib ishora qilib berganlar. Lekin mana bunaqa quloq bilan, modaqa ko'z bilan degani emas bu. Qayda olyapsiz bu gapni desa, chunki bizda asos bor. Bunaqangi mutashabih holatda biz muhkamga qaytamiz. Laysa kamitli hishay degan masalaga. Allohning mislidagi yo'q. Allohning mislidagi yo'q. Shu muhkamni biz tutib olsak, hech narsada Allohning zotida ham, sifatlarida ham mislidagi yo'q. Shu oyat tushgan zot endi misol keltirmaydi-yu Rasululloh Allohga. Agar demak xudoga ishora qilgan bo'lsa, misol uchun ishora qilmagan, balki tahqiq uchun ishora qilgan, ya'ni haqiqiy eshitadi degan ma'no uchun. Va ko'ziga ishora qilgan bo'lsa, mana shunaqa ko'zi bor, mana shu ko'zdaqa ko'zi deb ishora qilmaganlar. Chunki laysa kamitli hishay oyati ush kishi o'zlariga tushgan. Qanday ush kishi shuni bilmaydi? Balki nima uchun? Mana shu ko'rganing seni haqiqiy ko'rayotganingdek, Alloh ham haqiqiy ko'radi degan ma'noga ishora qilingan. Va qo'lga ham shunchaki qudrat emas. Sen qo'ling mana haqiqiy qo'l bo'lganidek, Alloh subhanahu taoloning quli ham haqiqiy qo'l degan ma'noga bir ishora qilingan. Mana bunda ikki toifaga rad bo'lgan: mujassima mushabbihalarga va muavvila mu'attilalarga.
tavilchi va sifatni buzuvchilarga ikkalasiga ham rad bo'lgan. Shunaqa desak, Qur'on sunnat ahkomlar hammasi dalillar bir bobdan bo'ladi. Aslida bularni hammasida yuqoridagi ma'no lozim deb tutamiz biz. Ya'ni Alloh taologa har qanaqangi mutashobih narsalar insonning xayoliga kelib qolsa, muhkamga qaytamiz. Laysa kamitlihi shay oyatiga qaytamiz. Ana shunda bular yechiladi. Vallohu a'lam.